Manzilimizni tushuntirib o'taman. Uchko'prik Qirg'iz yo'nalishidan kelganimizda ko'pchilik biladigan mana bu chorraha bor. Bu yo'l Sarqo'rg'onga, bu yo'l esa o'ng tomon esa Qurbon Qashqarga olib boradi. Aynan ushbu svetofordan biz o'ng tomonga yuramiz. Do'konimizni ichi. Bizada barcha mahsulotlar bor. Ko'rib turgan barcha mahsulotlaring